Assalomu alaykum. Bugun sizlarga shilliqqurt ekstraktli yuz uchun krem, Flora Snail kremi haqida ma'lumot beraman. Krem tarkibidagi shilliqqurt ekstrakti teriga taranglik va go'zallik baxsh etadi. Uni himoyalaydi. Shuningdek, krem tarkibidagi tabiiy yog'lar ajinlarga qarshi kurashadi va yuz terisini oqartiradi, oziqlantiradi va husnbuzarlardan xalos etadi. Snail yuz krem tarkibida salios, shilliq ekstrakti va EGFA epidermal o'sish omili. Post molekulyar og'irlikdagi polipeptid bo'lib, u yuzning terisiga g'amxo'rlik qiladi. Qarish jarayonini sekinlashtiradi. Krem ajinlar, teri tartibsizligi bilan samarali kurashadi. Oqartiradi, namlaydi, namlikni saqlaydi va terini tuzilishini tekislaydi. Teri elastikligini oshiradi, elastik qiladi. Yetuk teriga yoshlik baxsh etadi. Snail kremi barcha yuz sohiblari va sohibalari uchun mos keladi. Shunisi bilan ishlatishga juda ham qulay. Qo'llanilish usuli. Krem yonida o'zini sovuni bor. Shu sovun bilan yuzni avval yaxshilab tozalab yuviladi. Tozalangan teriga krem surtiladi. To'liq surilmaguncha yengil harakatlar bilan massaj qilinadi va bir zumda so'riladi. Ertalab va kechqurun foydalanish tavsiya etiladi. Snail kremi har qanday teriga mos keladi. Bu mahsulotlarni Banafus saytidan yoki 95 177 00 05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.